moddi boyligi bo'lgan yerlarimiz, chashma bulog'imizni qaytarib olish. Uchinchidan, suv ahvolini shu kunga yetib kelgan ahvolga tushganda birinchi o'rinda sababchi Farg'ona viloyat hokimi. Bu faqat suvni emas, Farg'ona viloyat xalqini dushmani ekan Shuhrat G'aniyev. Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevni toshboron qilishiga qaramay, hukumat so'xliklar talabiga quloq tuta boshladi. Kunuz nashrining xabariga ko'ra, prezident Shavkat Mirziyoyev 3-iyun kuni so'xliklarning hududdagi og'ir ahvoldan norozilik bildirishi va hukumatga talablar qo'yishi asosli ekanini bildirgan. Shuningdek, prezident yillar davomida so'xdagi vaziyatdan hech kim xabar olmagani, odamlar kayfiyati, muammosi, talablariga e'tibor qaratilmaganini ham tilga olgan. Shavkat Mirziyoyev chegaradosh hududlardagi vaziyatni yaxshilash mas'uliyatini bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatovga topshirgan. So'xliklar bosh vazir Abdulla Aripov bilan uchrashuvda hududiy rahbarlarni o'zgartirish dohil yo'l muammosi, yaylovlar masalasini hal qilish talablarini ilgari surgan edi. 2-iyun kuni prezidentning topshirig'i bilan bosh vazir o'rinbosarlari va qator vazirlar muammolarni o'rganish uchun So'xga kelgan. 4-iyun kuni So'x tumani hokimligi matbuot xizmati o'rganishlar ortidan hukumat vakillari hududdagi muammolarni to'liq bartaraf etish yo'lida loyiha ishlab chiqqani, shu yilning o'zida So'xda 101 milliard so'mli investitsiya loyihalari amalga oshirilishi haqida xabar bergan. Xabarda So'xni rivojlantirish bo'yicha prezident qarori loyihasi tayyorlanayotgani va bu loyiha asosida qariyb 1 trillion so'm mablag' ajratish ko'zda tutilgani aytiladi. BBC xabarda tilga olingan raqamlarga aniqlik kiritish, aynan qaysi sohalarni rivojlantirish ko'zda tutilayotgani, haqiqatan aholining talablari inobatga olinayotgani yoki yo'qligidan boxabar bo'lish maqsadida tuman hokimligi matbuot kotibi Anvar Jo'rayev bilan bog'landi. Jo'rayev bu hozircha So'xdagi uchrashuv chog'ida hukumat a'zolari tilga olgan raqamlar ekani, ammo rasmiylar muammolarni bartaraf etish, hududni rivojlantirishga jiddiy e'tibor qaratayotganini ma'lum qildi. 3-iyun kuni hukumat a'zolari bilan o'tgan yig'ilishda So'xdagi muammolarni bartaraf etish vazifasi topshirilgan Ochilboy Ramatov aholini qiynab kelgan qator masalalar va ularning yechimi bo'yicha so'z ochgan. So'x telekanali lavhasida Ramatov So'xning e'tibordan chetda qolgani, yo'llarning ahvoli abgor ekani, 3-4 oila bir tom ostida yashashga majbur bo'layotgani, elektr ta'minoti yaxshi emasligi, yoshlar ishsiz ekani kabi muammolarni tilga olganini ko'rish mumkin. Ochilboy Ramatov qisqa fursat ichida yangi yo'llar yotqizilishi, aholi uchun ko'p qavatli uylar qurilishi, Rossiyaga keta olmay ishsiz yurgan 5,5 ming yoshni ish bilan ta'minlash, hududda qurilish mahsulotlari ishlab chiqarishni rivojlantirish, elektr ta'minotini yaxshilash yo'lida yangi transformatorlar o'rnatish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish kabi rejalar amalga oshirilishini ma'lum qilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda so'xliklar o'z muammosi va talabini hukumat oldiga dadil qo'ya olgani borasida ko'plab fikrlar ko'zga tashlangan. 2 kun mobaynida So'x o'sha hududini o'rganib, eng asosiy bugungi kunda xalqni qiynayotgan muammolarga to'xtaldik. Agar bularning hammasini oladigan bo'lsak, bugungi kunda 843 milliard so'mlik, biza deyarli 1 trillionga yaqin so'mlik shu So'x hududini rivojlantirish bo'yicha hozirgi dastlabki hisob-kitoblar bo'yicha shunga to'g'ri kelyapti hozir. Shundan bu yil 288 milliard so'mlik mablag'larni yo'naltirilib, 5,5 mingta odamning ishga yangi ish joylari yaratishni biz qaror qildik, qarorga kiritdik. Xudo xolasi shu qaror chiqqan kundan boshlab biz bu masalalarni amalga oshirishga o'tamiz. Bu juda ham katta narsa, bitta hududga shuncha mablag'larni qisqa muddatda yo'naltirilib va ularni amalga oshirish bo'yicha bu ishlarni bajarish.